Xabaringiz bor, Qalampir o'z orqali uyda hayot bor nomli akt e'lon qilingan. Aksiya doirasida xonadon va ish joylari bepul dezinfeksiya qilinadi. Xayrli ishda bizga Azizxon Star Service va Dezinclean kompaniyalari ko'makchi bo'lmoqda. Dezinfeksiya guruhi barcha aytilgan manzillarga navbat bilan borib, o'z ishlarini sidqidildan bajarishmoqda. Galdagi manzil 2-sonli Muruvvat nogiron bolalar internat uyi. Biz bu manzilga borishga ham shoshildik. Hozirda Toshkent shahar 2-Muruvvat nogiron bolalar uyida koronavirus infeksiyasi qarshi sanitariya dezinfeksiya ishlari olib borilmoqda. Albatta, mana shunday sanitariya dezinfeksiya ishlarini tashkillashtirayotgan barcha davlat rahbarlariga, shu jumladan O'zbekiston Respublikasining Sog'liqni saqlash vazirligi, sanitariya epidemiologiya nazorati xodimlariga va albatta Qalampir uz sayti xodimlariga, Azizxon Star Service kompaniyasiga o'z minnatdorligimizni bildirib qolamiz. Biz siz uchun ishlamiz, siz biz uchun uyda qoling. Uyda hayot bor. We stay at work for you. You stay at home for us. Agar siz ham xonadoningiz yoki ish joyingizni dezinfeksiya qildirishni istasangiz, 94 kodi bilan 666-6210 raqamiga qo'ng'iroq qilib, Azizxon Star Service kompaniyasi mutaxassislari bilan bog'lanasiz. Ular sizga kun davomida xizmat ko'rsatishadi. 94 kodi bilan 601-52-87 raqamlarga qo'ng'iroq qilib esa, Dezinclean kompaniyasi bilan bog'lanish imkoniyatiga egasiz. Har ikki raqamga qo'ng'iroq qilib, ism-sharifingiz, manzilingiz va telefon raqamingiz ingizni qayd etirishingizning o'zi kifoya. Hurmatli yurtdoshlar, eslatib o'tamiz, agar siz ham dezinfektologiya klinikasi rahbari bo'lsangiz va biz bilan birga koronavirusga qarshi kurashib, uni birga yengish istagida bo'lsangiz, 99 kodi bilan 868-33-20 raqamiga qo'ng'iroq qilib, biz bilan hamkorlik qilishingiz mumkin. Unutmang, uyda hayot bor.